Hop, to'pi ikki titki shunaqa boshlanadi. Sizlar to'pi ikki titkiga kirasizlar. Shuning uchun ishlashinglar shart bo'lgan narsalar. Ha. Va aytadigan narsalarim yaxshilab esda qolsin. Ha. Titki savollarni to'pi ikkida, to'pi ikkida titki savollarini, tikkini e'tibor bering. Birdan 20gacha bir marta o'qiydi xolos. Birdan 20gacha bir marta eshittiradi. Eshitasiz. Va ana shunda javob berishingiz kerak. Ikkinchi qoida, sizga ikkinchi qoida bu har bitta ikkinchi qoida deylik, bu birinchi qoida deylik. Eshitishdan avval, har doim aytaman, eshitishdan avval savolni albatta oldindan o'qib chiqing. Bir martada men titki bilan teppa-tek ketaman degan xayol miyangizdan chiqib ketsin, doim oldindan eshitib oling, o'qib oling savolni. Ikkinchisi taxminan qanday savol yoki javob tushishini taxmin qiling. Bu mana bu 1dan 5, 6, 7, 8, 9, 10gacha bo'lgan savollarga tegishli sizlarga qo'llanma. Bularni albatta eslab qoling. Qayta tushuntirmayman. Xo'p, endi ketdi. Demak, eshitamiz. Birinchisi nima? Yozib ham ketaman. Suhbatga mos rasm tanlashimiz kerak. Topik birda ham bor, rasm tanlash kerak. Suhbat eshittiradi, mos rasmni tanlaymiz. Okey? Eshitamiz. 감사합니다. Hozir o'rgataman o'sha taxmin qilishni. 제83회 한국어 능력 시험 2 듣기. 아래 1번부터 50번까지는 듣기 문제입니다. 문제를 잘 듣고 질문 Ishlayapti hammaga? Okey. 질문에 맞는 답을 고르십시오. Eshiting. Hozir mana aytadi, ta'mil ko qachon almajon krem toni kreperi ko'rishibsho deydi. Ya'ni rasmga mos, suhbatga mos, eshitib eng to'g'ri rasm yoki grafikani tanlang deyapti. Endi qarang. Birinchi taxmin qilib olasiz. Buni eshitayotganda, ya'ni birinchi savolda taxmin qilib olasiz. Ya'ni men misol uchun birinchi rasmda men ichkariga kirsam bo'ladimi deyish mumkin yoki ikkinchi rasmda mana buni o'rab beraman yoki o'rab beraymi deyish mumkin. Va mana bu narsa chiroyli ekan deyish mumkin. Mana bu ikkalasi qiz bilan bola. Mana buni ko'ring, nimalar yozilgan ekan deyish mumkin. Men buni taxmin qilib olishim kerak albatta birinchi navbatda. Endi 다음을 듣고 가장 알맞은 그림 또는 그래프를 고르십시오. 한 번 읽겠습니다. 1번. 지금 전시장에 들어갈 수 있어요? 잠시만 기다려 주세요. 곧 입장 시작합니다. nima dedi? Hozir ko'rgazmalar zaliga kira olamanmi dedi. Mana sigim 전시장에 들어갈 수 있어요?
hozir ko'rgazmalar zaliga kira olamanmi dedi. Qaysi bo'lyapti mana? Manimcha vashshi maladesizlar, ha? Demak, xotirjam topsak bo'lar ekan. Xotirjam topsak bo'lar ekan. Demak, aytdi, men birinchi savolda aytdi, to'g'rimi? Birinchi variantda aytdi o'zi. Demak, hozir ko'rgazmalar zaliga kira olamanmi deb mana bu qiz, mana bu jingalak sochli emas, tekis sochli boladan so'rayapti. Demak, javobni bilsak bo'lar ekan, o'z-o'zidan birga to'g'ri kelyapti. Eshitilgan suhbatga mos rasm birinchi javobda turibdi ekan. Endi qolganlarida ham xuddi shunaqa ishlab ketaverasiz. Eshiting, mana tarjima qilib olish. Birinchi taxmin qilib olamiz. Mana bu tuya og'ir ekan, men qayerga qo'yay deyish mumkin. Mana bu qiz matga qo'y deyish mumkin. Voy, sindirib olibsan-a, iflos deyish mumkin. Yoki men suv quyaman, sen qayerga olib ketyapsan deyish mumkin. Yoki men gullarni artyapman, men gullarni kesyapman deyish mumkin. Eshitamiz qani? 네, 알겠습니다. Ha, tushundim deyapti qiz. (2번) 무거워. 이 화분은 어디에 놓을까? 여기 창문 앞은 어때? 그래, 거기가 좋겠다. Nima bo'ldi? Voy. Voy. Bani ko'rsatmabdi. Ha, voy, mana bu tuya og'ir ekan dedi. Havun degani, tuyak degani, gultuya degani. Tuyak esda qolsin. Xo'p, men tuya og'ir ekan, qayerga qo'yaman dedi. Mani anaqani tagiga qo'y deyapti. Nima edi? Derazani changmun up. Derazani oldiga qo'ysang qanday bo'lar ekan dedi. Ha, o'sha yerga qo'yaman dedi. Ha, men telefonga qaramayapman, shuning uchun ozgina bir ikkita so'zlarni tashlab tarjima qilsam, xafa bo'lib, demak, mugobda og'ir, changmun up. Mana mugobda changmun up. Xo'p, endi mana bu yerda nima qilasiz? Yo'q, 2 emas. Mana uni 2 deb ko'rishsin, mana 1, mana 2, uzr menda xato. Xo'p, uchinchisi, mana bu 1, 2, 3, 4. Endi yana eshittiradi. Misol uchun o'qiydi. Koreyslar, wow. Yuga yozib qo'yaman. Yuga. Mana bu savob. Chunki marta savob turibdi-da. Qarang. Chet elliklarda Koreyaga tashrif buyurish maqsadini aytish mumkin yoki birga tashrif buyuradigan inson. Pangmunada degani tashrif buyurmoq, kelmoq degani. Yozib qo'ysak bo'ladi. Pangmunada. Tashrif buyurmoq. Kelmoq degan ma'noda tashrif buyurmoq deb ketadi. Pangmunada bo'libdi. Pangmunada. Okay? Endi qarang. Aytadi, misol uchun koreyslar Koreyaga kim birga tashrif buyuradi desa, misol uchun marta kazok, oila bilan eng ko'pi, undan keyin yolg'iz 33% deyish mumkin. Yoki Koreyaga tashrif buyurishdan maqsadi deb turib, birinchi o'rinda biznes qilish uchun, ikkinchi o'rinda ta'til olish uchun, uchinchi o'rinda do'stlar, qarindoshlarning yoniga tashrif buyurish deb aytish mumkin. Qaysi tartibini aytib bersa, shuni bilib olasiz. Birinchisi, eng asosiysi, eng kattalarini bilib oling. Mana bunda kazok va kajok ikkalasi ham 54% ekan. Endi ikkinchisini qarasangiz, Tongnyo bilan hamkasb bilan hatto Honza yolg'iz almashib qolibdi uni. Demak, ikkinchisida misol uchun oilasi bilan birga tashrif buyuradiganlar 54% bilan eng ko'pi edi va undan keyin hamkasbi deb turib ketsa, demak 3 xato bo'ladi. Men bilan ham xato bo'ladi. Eshitamiz. 3번 외국인 관광객들이 한국을 방문하는 목적은 휴가가 가장 많았습니다. 다음으로 사업과 친척 방문이 뒤를 이었는데요. 그렇다면 외국인 관광객들은 누구와 함께 한국에 올까요? 가족이나 친구가 54%로 가장 많았고,
혼자가 33%, 동료가 10%로 나타났습니다. Demak, nima dedi? ikkita Chinchoq bilan savobni joyini almashtirib aytib yubordi ustoz. 3 bo'ladi javob. Ashuni aytmadi. Joniyor, endi O'tdan men chalg'idi. hamma narsani hisobotini bera olmayman uka. Meni ham shaxsiy hayotim bor. Qizim Vanisaga chiqdim, 19-15 ga ulgura olmadim. O'shaning uchun shu vaqtda boshladim. O'zi bu qo'shimcha dars, xohlasangiz kiring, xohlasangiz kirmang. Chunki men qo'shimcha dars qilib beryapman. Endi buni vaqtiga qo'yib odamlar har xil bola to'p qoladi. Demak, tasha qidirib. Xo'p, endi qarang, sizni nimada chalg'itdi? Koreyaga tashrif buyurishdan maqsadi dedida, birinchisi ta'til dedida, ikkinchisida biznesda aytib ketdi, savob deb aytib ketdi. To'g'rimi? Demak, bu ikkalasi ham chiqib ketardi. Lekin mana bunda koreyslar kim bilan tashrif buyuradi deb turib, oila 54% va undan keyin yolg'iz tashrif buyurish nechi dedi? 33% va hamkasblari, Tongnyo degani hamkasb bilan birga tashrif buyurish 10% deb aytib ketdi. Tushunarli bo'ldi, belgilab ketmabman. Tushunarli bo'ldimi? Demak, men qaytib yana qaysidir darsimizda 1 dan 3 gacha tushuntirib berish